yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Namangan viloyatida ham 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni keng nishonlanmoqda. Asosiy bayram tadbiri o'tkazilgan tantanalar saroyiga viloyatning har sohada eng ilg'or ayollari jam bo'lishdi. Barcha yig'ilgan ayol-qizlarimizni viloyat hokimi mazkur shodiyona kun bilan samimiy qutladi. Mazkur tantanali tadbirda kuni kecha Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi bo'lgan 15 nafar qizlardan biri Namanganlik Muhammadjonova Sevinch ham qatnashmoqda. Ushbu iqtidorli qizimiz viloyat hokimligi tomonidan ham taqdirlandi. Mening eng katta yutug'im Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan shaxsan o'zlari menga ishonch bildirib Zulfiya nomidagi davlat mukofotlarini topshirganlari menga juda katta yutuq bo'ldi va men bu ishonchlarni oqlashga harakat qilaman. Kelajakda O'zbekistonning bayrog'ini jahon va Osiyo arenalarida yuksaklarga ko'tarishga va'da beraman. Fursatdan foydalanib 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan butun O'zbekiston ayollarini chin qalbimdan tabriklayman. Viloyatimiz iqtidorli yoshlar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, raqslar, respublikadan tashrif buyurgan el ardog'idagi san'atkorlarning xonishlari yig'ilganlarga bayram kayfiyatini ulashdi. Bugun albatta opa-singillarimizni, onajonlarimizni ularni bayramona kayfiyatda ko'rib, ulardagi yuzdagi quvonchni, xursandchilikni ko'rib ichimizdan xursand bo'ldik. Albatta bizni har bir xursandchilik kunlarimizni, xonadonlarimizni fayzi ko'rki bu onajonlarimiz, opa-singillarimiz. Ilohim baxtimizga sog' bo'lib, har doim shunaqa bugungidagi yuzingizdan tabassum, quvonch, bayramona kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Tadbir davomida o'z fidokorona xizmatlari bilan yurtimiz taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan bir guruh ayollarga Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi hamda viloyat hokimligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Yurtboshimizni bayram tabriklarini eshitib, biz ayollar boshimiz ko'klarga yetdi. Men ham mana shu ayollari qadrlanayotgan yurtda yashayotganimdan faxrlanaman. Bugun viloyat hokimligi Xotin-qizlar qo'mitasi tashabbusi bilan bir guruh ayollarni mehnatdagi faoliyatlari uchun taqdirlandi. Men ham mana shu ayollar qatorida borligimdan g'ururlandim va yurtimiz salomatligi yo'lida o'z hissamni qo'shaman. Bayram tadbirlari butun viloyatimiz bo'ylab mana shunday ko'tarinki tarzda davom etmoqda. Timur Malik Vohidov, Jo'rabek Kamolov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.